Yo, WhatsApp nigga. Bugungi videomiz tort tayyorlash retsepti haqida bo'ladi. 4 dona tuxumni oqi bilan sarig'idan ajratib ol. Yo, bu rostdan tort tayyorlash retsepti haqida. Bo'ldi. Hazil ham o'z joyiga. Bugungi videoroligimizda live haklarni tekshirib ko'ramiz. Shu joyda stop. Nega siz haligacha meni kanalimga obuna bo'lmadingiz? Tezda obuna bo'ling, bo'lmasa video boshlanmaydi. Agar kanalimga obuna bo'lmasanglar, borib uxlanglar. Video ertaga chiqadi. Qarochi obuna bo'lgan bo'lsanglar, bugungi videomiz boshlandi. Birinchi live hackda slime blokdan kamon o'qi o'tmas ekan va asal blokda kamon o'qi o'tar ekan. Hozir shuni tekshirib ko'ramiz va asal blok va slime bloklarni topib, ularni qo'yib chiqamiz. Qo'yib bo'lganimizdan so'ng hozir kamon o'qi o'tarmikan tekshirib ko'ramiz. Da slime blokdan kamon o'qi o'tmayapti. Ana endi asal blokda tekshirib ko'rsak, qani o'tarmikan otamiz? Da kamon o'qi asal blokdan o'tyapti. Demak, bu live hackimiz o'xshadi. Va demak, live hackimiz o'xshadi. Va yana sinab ko'ramiz va yana o'q o'tdi va keyingi live hackga o'tamiz. Ikkinchi live hack uchun kerakli narsalarni olib oldik va bir chelak suv, asal blok va ruh qumi va ender pearl. Bu yerga ikkita chuqur kavlaymiz va bu yerga ruh qumi va 2 chelak suv qo'yamiz va bu yerga asal qo'yib, orqasidagini sindirib tashlaymiz va ender marvarid ichida turishi kerak. Bunda xo'p, bu live hackimizni o'rtasidan turib, o do'stlar o'xshadi. Yo, bo'ldi do'stlar. Oy. Qayerlarda paydo bo'lib qolyapman? Bola, bu live hackimiz o'xshadi desak ham bo'ladi. Va keyingi live hackga asta-sekin o'tamiz. Qarochi, 3-live hackimizga kerak bo'ladigan narsalar bu yalmog'izning tuxumi va 1 chelak lava kerak bo'ladi. Bu live hackimizda yalmog'iz kampir lavada yonmasligi kerak. Shuning uchun bu yerga 4 ta chuqur kavlaymiz va bu yerlarga lava qo'yib chiqamiz. Va bu yerga biz yalmog'iz kampirni spawn qilsak, yo'q. Bo'ldi, to'g'rilandi. Ana endi bu yerga yalmog'iz kampirni qo'ysak, u qanaqadir olovdan saqlaydigan damlama ichib oldi va u lavada rostdan ham yonmadi. U lavaga qarshi damlamani ichib olyapti va bu lavada yonmayapti. Demak, bu live hackimiz ham o'xshadi va bunga o'xshadi degan belgini qo'yamiz va keyingi live hackga o'tamiz. 4-chi live hackimizga kerak bo'ladigan narsalarni olib oldik va bu live hackimizda qishloqlar, bronyalar kiyishi kerak ekan va hozir buni tekshirib ko'ramiz. Kiyarmikan yoki kiymasmikan? Hozir buni tekshirib ko'ramiz va bu yerga bu qishloqni bu yerga spawn qilamiz va bu yerga kichkina qishloqqa paydo bo'ldi va buni o'ldirib tashlash kerak. Nogasini o'rib bo'lmayapti. La'natim. Yo'q, menda muammo bor va bu muammoni bartaraf etdim. Va bu yerga qishloqqa qo'yamiz panjaralar o'rab. Panjaralarni o'rnatib bo'lgandan so'ng ichiga 2 ta qishloqqa qo'yamiz va bu qishloqiga bronyalarni otamiz. U kiyar ekanmi? Uni albatta tekshirib ko'ramiz va buni tashladim. U hozircha kiymayapti. Keyinchalik kiysa kerak. Hozircha bilmadim. Men nima qildim bunga? Nima qildim men hozir masalan? Osani o'ldirib tashlayman. Bu aslahalarni kiymayapti. Demak, bu yolg'on. Bu Java versiyada ishlasa kerak va bunga o'xshamadi degan belgini qo'yamiz. Albatta Java versiyada buni tekshirib YouTube'ga qo'yaman. O'zlaring ko'rib olasizlar, o'xsharmikan? Xo'p. Keyingi live hackga o'tamiz. 5-live hack.
5-chi life hackimizga kerak bo'ladigan narsalarni olib oldim va bu life hackimizda mushuk qanchalik tepalikda tushmasin ularning joni umuman ketmaydi va ular o'lmas ekan. Shuni hozir tekshirib ko'ramiz va bu yerga cobblestonlarni qo'yamiz va bu yerga mushukni qo'yamiz va u pastga tushib ketdi. Nota bu pastga tushib ketsa ham ularning joni ketmayapti va bu life hackimiz o'xshadi. Mushuklar qancha tepalikka sakrasa ham umuman jonlari ketmas ekan va bunga to'g'ri degan belgini qo'yamiz. Men nima qildim bunga? Nima qildim men hozir masalan? Bir narsa qildimmi men birovga? Oxirgi life hack. Bu life hackimizda zombi bilan skelet aslahalar kiyishi kerak va bu yerga aslahalarni solib qo'yganman va hamma narsani tayyorlab bittagina redstone'ga bog'liq narsalarni olmabman. Hozir shuni olamiz. Xo'p, mana bu redstone'ni mana bu yerga qo'yib, bu yerga rechakni qo'yamiz va birinchi bo'lib uni zombida tekshirib ko'ramiz. Zombi ichkariga kir. Bo'ldi, tamom. Ana endi biz bu rechakni 3-4 marta bossak bu zombi hamma narsalarni kiyib oladi va mana ko'rib turganingizdek qilich, qalqon, bronyalar hammasini kiyib oldi. Yommayo. Qana u bronya kiygani? Ana bu yerda ekan. O mana do'stlar, u qo'lni oldinga qirib yurar edi. Ana endi mana bu bronyani kiygandan so'ng oddiy odamga o'xshab qoladi va bu yerda u oyoq kiyimlarini kiymabdi. Nimaligini bilmadim. Ana oyog'i yalang oyoq yuribdi. Xo'p, endi bu yerga bittagina sham qo'yamiz va bu yerga skeletonni spawn qilamiz. Qalqon va qilich qolib ketibdi. Ularni ham qo'yamiz va mana bu yerga kir. Bu yerga bo'ldi, tamom. Ana endi seni ham hozir odam qilib tashlaymiz. Va mana u kamonini tashladi va nima deydi? Mana bu ostidagina, shuning ichidagi narsalarini kiyib oldi va mana qalqon va qilich olib oldi. Xuddi jangchiday bo'ldi. Agar siz bu life hackni sinab ko'rsangiz, videolaringizda asqotishi mumkin. Va shu bilan do'stlar bugungi videomiz o'z nihoyasiga yetdi va bu life hackni ham o'xshadi deymiz.